Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Mamlakatimiz mustaqilligining 31 yilligiga bag'ishlangan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz. Mustaqillik xalqimiz hayotida katta o'zgarishlarni olib keldi. Suhbatdoshimiz Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universiteti rektori, filologiya fanlari doktori Shuhrat Sirojiddinov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 31 yillik bayramiga tayyorgarlik ko'rish va uni yuqori saviyada o'tkazish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qarorda belgilangan maqsad va vazifalar haqida keling suhbatimizni sizning fikrlaringiz bilan o'rtoqlashib bilan boshlasak, marhamat. Odamzod yaralibdiki, yaxshi hayot qurish uchun kurashadi. Baxtli hayotni istaydi. Oila qurishni istaydi, farzandlarini tarbiyalashni istaydi. Inson huquqlari kamsitilgan jamiyatda bunday insonlarni na vatan taqdiri qiziqtiradi, na vatan taraqqiyoti, na fidoilik bo'ladi. Shuning uchun har bir o'z oldiga juda katta maqsadlar qo'ygan davlat, huquqiy davlat birinchi navbatda o'zini o'z xalqini roziligiga erishish, unga munosib turmush sharoitini yaratish uni baxtli hayot kechirish uchun barcha asoslarni, sharoitlarni yaratishga harakat qiladi. Mana bizda ham 2017-yil prezidentimiz tomonidan ishlab chiqilgan harakatlar strategiyasida 5 yil ichida odamlarni huquqini ta'minlash, ularni ijtimoiy muammolarini hal qilish, ularni turmush darajasini yuksaltirish uchun sharoitlar yaratish maqsadida juda ko'plab ishlar amalga oshirildi. Masalan, o'tgan 5-6 yil ketyapti. Adashmasam, 300 ga yaqin prezident qarorlari va minglab me'yoriy hujjatlar, turli qarorlar shu barchasi xalqimizni turmush sharoitini yengillashtirish, uni muammolarini hal qilishga qaratilgan. Endi buni ommaviy axborot vositalarida butun xalqimiz ko'rib turibdi. Ayollarga xotin-qizlarimizga bo'lgan e'tiborni, nogironlarga bo'lgan e'tiborni, muhtojlarga bo'lgan e'tiborni, o'qituvchilarga bo'lgan e'tiborni, ta'limga bo'lgan e'tiborni bu hajmdagi juda ulkan bir ishlar bular albatta xalqimizning ko'z o'ngida sodir bo'lyapti va bu har bitta o'sha jamiyatimiz a'zosida o'zini kelajakka bo'lgan qandaydir bir ishonchni mustahkamlayapti. O'sha harakatlar strategiyasida birinchi bosh maqsad qilib qo'yilgan inson qadrini ulug'lash g'oyasi 22-yil qabul qilingan taraqqiyot strategiyasida eng bosh tamoyil qilib belgilandi. Yana bu davom etyapti. Masalan, agar o'sha harakatlar strategiyasida 5 ta ustuvor yo'nalish belgilanib, bunda biz davlatimiz inson huquqlarini ta'minlashda davlat tashkilotlarini majburiyatini javobgarligini oshirgan bo'lsa, uy joy bilan ta'minlash aholini, ularni ilm olishi, ta'lim olish uchun sharoitlar, tibbiyot sohasida qancha sharoitlar yaratish bilan birga, mana shu har bir insonni o'z huquqini himoya qilish mexanizmlari ham ishlab chiqildi. Mana so'z erkinligi berildi. Bu mana shu biz 5 yil ichida, 6 yil ichida erishgan eng katta yutuqlardan biri. So'z erkinligi, matbuot erkinligi butun o'sha muammolarni ochiq-oshkora e'lon qilish, mana blogerlar tabaqasi shakllandi. Xalqimiz o'zini muammolarini bemalol aytadigan bo'ldi. Bu demak, so'z erkinligi uzoq qishloqlarimizgacha yetib borib, xalqni siyosiy ongini oshirishga xizmat qilayotganini bugun ko'rib turibmiz. 5 yil ichida bu bunday katta o'zgarish, bu o'z-o'zidan davlatni keyingi bosqichdagi taraqqiyoti juda jadallashishiga va bunda har bir inson o'zini daxldorligini sezib turishiga masalan yaqqol shu namoyish bo'ladi. Ayniqsa mana shu xalqimizning siyosiy ongini oshishi, mana shu yillardagi ijtimoiy muammolarni hammasini oydin bemalol ayta olayotganimiz, ommaviy axborot vositalarida buni yashirmayotganimiz, prezidentimizni o'tkazayotgan turli yig'ilishlarda u kishining o'zi ochiq-oydin davlat xizmatchilarini, hokimiyat vakillarini, vazirlik idora rahbarlarini qay darajada tanqidiy baho berayotgani va hamisha har ikki gapni birda menga xalqning roziligi kerak degan ta'kidlari bular hammasi davlatimizni har bir fuqaroni alohida ijtimoiy himoyaga olish, har bir fuqaro uchun alohida sharoitlar yaratish, nogiron
bo'ladi mi? İctimai himoyaga muhtoj bo'ladi mi? U qanday kasallikka duchor bo'lgan insonlar bo'ladi mi? Hech bir shaxs bugungi kunda davlatimiz e'tibordan chetda qolmasligi uchun hamma ishlar qilinyapti. Prezidentimiz qaroriga asosan mamlakatimiz mustaqilligining 31 yilligi tantanalari yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz degan bosh g'oyani o'zida jamlagan holda o'tkazishi belgilangan. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Xo'sh, bu ezgu g'oya mazmun mohiyati nimalardan iborat bo'ladi? O'tgan 6 yil ichida mamlakatimizda kechgan barcha ijtimoiy, iqtisodiy, barcha islohotlarni agar natijasini ko'radigan bo'lsak, eng katta yutug'imiz bu xalqimizni, davlatni e'tiborini o'ziga nisbatan g'amxo'rligini sezayotgan. Har bir inson bu davlatni asosi ekanligini xalqimiz tushunayotgan. Inson agar davlatdan rozi bo'lsa, davlatda rivojlanish bo'ladi. Inson davlatdan rozi bo'lsa, bu davlatni adolatli xalqparvar ekanligini tushunib yetadi. Va shundagina bu xalq birlashadi, davlat taraqqiy topadi va barcha bugungi kunda o'sha davlatimiz rahbari tomonidan qo'yilayotgan juda katta maqsadlar, rejalar hammasi amalga oshishiga bu bir kafolat bo'ladi. O'tgan 5-6 yil davomida mana shu qonunchilikdagi juda ko'p masalalar qayta ko'rilib, o'zgartirishlar kiritildi. Lekin bu hali dengizdan bir tomchi. Prezident qaroridan kelib chiqsak, bu yilgi bayram tadbirlarini nishonlash o'ziga xos tarzda amalga oshirilishi belgilanibdi. Hech bir inson, hech bir fuqaro e'tibordan chetda qolmaydi. Xususan nogironlar, yolg'iz keksalarning holidan xabar olish, ularga alohida mehr ko'rsatish borasida ham topshiriqlar berilgan va ishlar qilinadi bu borada. Endi siz nima deb o'ylaysiz? Aynan mana shunday e'tiborning natijasini, ahamiyatini nimada ko'ryapsiz? Birinchidan biz davlatimiz mana bu bosqichda o'z oldiga ijtimoiy davlat modelini ilgari suryapti. Ijtimoiy davlat modeli nima degani? Ijtimoiy davlat degani bu davlatda birinchi navbatda oddiy fuqarolarning huquq manfaatlari himoya qilinish. Turli jamiyatdagi turli toifalar hech kim e'tibordan chetda qolmasligi. Konfessiyalar o'rtasidagi tinchlik, totuvlik diqqat markazida bo'lishi, mamlakatimizda yashayotgan har bir millat, illatni huquqlari teng va ularga yaratilgan sharoitlar bir xil bo'lishi va juda ko'p masalalar, asosiy masalalar inson omili va uni o'sha insonni rivojlanishi uchun sharoitlar yaratib berishga qaratilgan va mana bugungi mustaqillik 31 yilligiga bag'ishlangan mana shu bugungi tayyorgarlik jarayonlarida barcha mamlakatimiz ziyolilari shu toifalar xalq orasiga borib, ular bilan uchrashib, bugungi qilinayotgan ishlarni, shu davrgacha qilingan ishlarni va bu narsa bizning xalqimiz uchun qanday natijalar berishini va ularni mana shu xalqimizni, oddiy xalqimizni davlatimizni rivojlanishidagi xizmatlari qanday e'zozlanishini, bularni hammasini o'sha joylarga borib, albatta bizni yozuvchilarimiz, olimlarimiz buni xalqimizga tushuntirishimiz kerak va buni ahamiyati juda katta, chunki bugungi kunda xalq uchun qilinayotgan shunchalik katta ezgu ishlarni barcha fuqarolarimiz buni dildan tushunish kerak va ularda albatta bu oila muqaddas, oiladagi har bir yoshi katta ulug' insonning fikri keyingilar uchun bir tarbiya mezoni. Bu albatta yoshlarga, kattalardan yoshlarga yuqishi va bu oqibatda butun millat shu vatan taraqqiyoti uchun, vatanimizni rivojlanishi uchun oldimizga qo'yilgan juda katta ezgu maqsadlar yangi O'zbekistonni barpo etish yo'lida hamma millatni birlashtirishga olib keladi. So'nggi 6 yilda amalga oshirilgan islohotlar mamlakatimiz mustaqilligining yanada mustahkamlanishiga o'zining qanday ta'sirini ko'rsatdi? Harakatlar strategiyasi birinchi 5 yilda qilinishi lozim bo'lgan o'sha 5 ta ustuvor yo'nalish bo'yicha eng muhim vazifalarni qilinishga bag'ishlangan bo'lsa, mana bu yilgi hozirgi 22-26 yildagi taraqqiyot strategiyamizda 26 yilgacha bo'lgan mana shu davrda ikkinchi qadamni tashlaymiz. Bu ikkinchi qadam endi birinchi qadamda muammolar aniqlangan bo'lsa, buni ichida o'sha xalqimiz uchun munosib bir sharoitlar yaratishda mexanizmlar yaratilgan bo'lsa, endi bu bosqichda esa biz endi taraqqiyot uchun birgalikda butun jamiyat birlashib o'z oldimizga qo'ygan vazifalar mana 7 ta ustuvor yo'nalish bor. Bu birinchisi bu inson qadrini ulug'lash bo'lsa, ikkinchisi o'sha adolatli
cemiyet tüzüş, konun üstüvarlığını tamirleş meseleleri, bundan kelip çıkadı havsizlik meseleleri, sarhadlarını, çekerlerini, dahilsizliği meseleleri, bunlar hamması avvala o şey, birinci başta ayıtıp etkiyemiz, insan özünü devletinden razı bulgen takdirde yine amelge aşışı mümkün cihetler. Biz bugün insanını, cemiyetimizi razı kılar derecede yetip geldik. Halkımız körüp durup da prezidentimizin kançalık katta mehnat kılıyetkilerini, devletimiz, hükümetimiz, bütün barça, saha, vazirlik, idare barçasını dikkat itibarı mahallege karatılgenle. Mahallege çetişip geldi. Biz kaçan korgendik vazirlerini, prokurorlarını ya değilik içki işler başlıklarını mahallede hanım hanım uyma uyurgenle. Bana şularını barçası bugünkü devletimizde içtimai siyasetine ne kadar katta itibar beretkenliğinden bir derek. Yaklaşık geliyorken memleketimizin müstakilliğinin 31 yıllık tantanaları barça yurttaşlarımızda hususen sizge ham mübarek olsun. Müstakilliğimiz abadi olsun. Daima halkımız faravan, hayat geçirsin telegdaşımız. Aynı dakikalardaki suhbatdaşımız Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili ve adabiyoti universiteti rektori, filologiya fanlari doktori Shuhrat Sirojiddinov bo'ldilar. Ustoz tashrif uchun va mazmunli suhbat uchun sizga minnatdorman.